Bir bola keldi 5 yildan beri yasharken ayoli bilan yaxshi ko'rishib, bir-birini yaxshi tushunib yasharken vodiy tomondan kelgan edi. Bitta tuxumdon olib tashalgan kelindi kista tufayli. Endi ikkinchi tuxumdonida ham kista bor, u kattalashsa ikkinchi tuxumdonni ham olib tashlashga majbur bo'ladi agar kista hayotini xavf ostiga qo'ymaslik uchun. Men ularga tavsiya berdim, aka 5 yil muddat qisqa muddat emas. Hozir ikkinchi tuxumdonni olib tashlasa bu imkoniyat ham yo'qolardi. Bu yerda eko haqida jiddiy bosh qotirib ko'rish kerak. Uydagilar bilan maslahatlashdi. Maslahatlashganda otasi aytibdi, otasiga bir o'g'il ekan, bitta farzand ekan u bola. O'g'lim, ajrashasan, menga bola kerak, nevara kerak, mani bir o'g'lim bor, bittasan. Yoki mana senga moshinani kaliti, Matiz kaliti. Xohlasang mana moshinani minib yurib uylangin, boshqaga uylan, xohlasang mana ekoni qildirib ol. Bu bola eko qilishga qaror qildi, keldi, stimulyatsiyani qildik, hammasi chiroyli, zo'r o'sdi, dorilar ham ko'p ketmadi, arzon dorilarga tayyor bo'lib qoldi. 15-16 ta folikul o'sdi. Punksiya qilishdan bir kun oldin ham 14-15 ta folikula bo'lgan, punksiya kunida folikulalar ichida tuxum hujayra chiqmayapti. Folikula ichida tuxum hujayra yo'q, puch folikulalar. 15 tadan 3 ta chiqdi, u ham sifatsiz, daje muzlatishga yaroqsiz holatda bo'lib qoldi. Boyagi bola keldi. Endi shunaqa vaziyatda nima deb unga tushuntirishni bilmayman. Ruhiy tushkunlik bilib turibdi, vaziyatni tushunib turibdi, folikulalar sifatsizligini bilib turibdi. Mana shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Ekoda keladi, "Okey, garantiya berasizmi?" "Yo, garantiya Alloh beradi. Bu senga kir mashina yoki pilisos yoki telefon emas, 1 yil uchun garantiya beradigan. Bu sani naslingdan ham bo'ladigan, bola uchun tikadigan puling. Nu bitta narsa sen yaxshi joyda qil, saralab, ko'rib, bilib, tajribali embriologiyasi kuchli, laboratoriyasi kuchli, vrach malakasi kuchli joyda qilgin deb aytaman. Mana shunaqa vaziyatlarga tushib qolganingizda qo'lingizdan hech narsa kelmay qolgan paytlarda shunaqangi bir ishingizga nisbatan sovuqchilik, ko'nglingizda sovuqchilik bo'lib qoladiki, farzandni berish yana ham bir bor umid anaq qilasizki, ishonch bilan ayta olasizki, Allohdanligini. Daje o'zingiz eko qilib turgan bo'lsangiz ham o'zingiz doktor bo'lib turib, lekin qo'yingizdan hech narsa kelmaydi. Time lapse embrionlarni qo'yasiz, mashina qilib kutib o'tirasiz. Yo'q, xudo, shu yaxshi urug'lanarmikan? Mani genim bilan ayolimni geni yaxshi urishirmikan degan holat bo'ladi, kutib o'tirasiz. Xuddi COVID paytlarida eshitganman, reanimatolog, anesteziologlar o'zini onasi COVID bo'lib qo'lida turgan paytda hech narsa qila olmay qolgandagi holat ko'z oldingizga kelishi kerak. Shuning uchun ayol qancha yosh bo'lsa, yaxshi nastroyda, yaxshi kayfiyatda, yaxshi anaqada xursandchilikda yursa, folikulalar ichida tuxum hujayralari ham shuncha sifatli chiqadi. Yoshlik paytida qilib olishingizni tavsiya berar.